Diqqat, shoshilinch xushxabar. O'zgidromet O'zbekistonga nam va iliq havo massalari kirib kelishini ma'lum qildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan qo'llaringiz Ka'batullohning devorlarini ushlasin. O'zbekiston hududiga O'rta Yer dengizi hududidan nam va deyarli iliq ob-havo massalari kirib kelishi kutilmoqda. Buning natijasida respublika bo'yicha hafta davomida beqaror ob-havo bo'ladi. Bu haqida O'zgidromet xabar berdi. 1-fevraldan 3-fevralgacha O'zbekiston bo'yicha vaqti-vaqti bilan yog'ingarchilik, asosan yomg'ir ko'rinishda bo'ladi. Samarqand, Jizzax, Toshkent viloyatlarida 1-2 fevralda ba'zi joylarida kuchli bo'ladi. Respublikaning tog'oldi va tog'li hududlarida yog'ingarchilik, yomg'ir, qor 1-2 fevral kunlari kuchli bo'ladi. Havo harorati hafta davomida me'yor atrofida bo'ladi. Kechalari 1 daraja sovuq, 4 daraja iliqqacha, kunduz kunlari 5-10 daraja iliq bo'ladi.